assalomu alaykum andijon shahri fuqarolari hamda shahrimiz mehmonlari andijon shahrida jamoat tartibini saqlash aholi xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarliklarni oldini olish hamda jinoyatchilikka qarshi kurash borasida keng jamoatchilik bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda har bir mahallada obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida mahallalarda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida

jinoyatlarni kelib chiqish sabablari ularni sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish maqsadida bir ming yetti yuz to'qsonta jinoyatlar sektor rahbarlari ishtirokida muhokamalar qilindi o'tkazilgan profilaktik tadbirlar davomida ichki ishlar organlari hisobida turgan uch ming olti yuz qirq besh nafar shaxslarni bandligi ta'minlanib bir ming uch yuz qirq olti nafariga moddiy yordamlar ko'rsatildi oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni bar barqaror bo'lishiga erishish hamda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida to'qqiz yuz oltmish besh marotaba targ'ibot tashvilot tadbirlari o'tkazildi ayollarni turli tajovuz va huquqbuzarliklardan himoya qilish maqsadida uch yuz yetmish sakkiz nafariga himoya ordenlari berildi to'rt yuz ellik yettita oilalar yarashtirildi ikki ming bir yuz o'n to'rtta oilalarda nizolar hal etildi shuningdek profilaktik tadbirlari doimiy ravishda o'tkazilib kelinmoqda tadbirlar davomida to'qqiz yuz yigirma besh dona sovuq qurollar olindi obod va xavfsiz mahalla tomoyili asosida huquqbuzarlik sodir etishga moyil va bundan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan to'qqiz ming yetti yuz yigirma uch nafar shaxslar ro'yxatlari shakllantirildi hozirga qadar to'qqiz ming yetti yuz yigirma uch nafar fuqarolarning yetti ming besh yuz o'ttiz to'rt nafarining muammolari bartaraf etildi 2023 yil o'tgan 12 oy davomida mutasaddi idora vakillari bilan hamkorlikda 2661 ta nizolashayotgan oilalar o'rganib chiqildi buning natijasida 2114 ta oilalar nizolari bartaraf etildi 457 ta oilalar yarashtirildi 483 ta oilaning aliment bilan 50 ta oilaning uyga kiritish bilan 1124 ta mol mulk bilan bog'liq nizolari hal qilindi ko'chalar aholi gavjum joylar bozorlar savdo do'konlari aholi yashash xonadonlariga to'qqiz ming olti yuz yigirma to'rtta video kuzatuv kameralari o'rnatildi hurmatli yurtdoshlar bugun ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan barcha sa'y harakatlar xalqimizning mushkulini oson qilishga turmush darajasini yaxshilashga tinchligini ta'minlashga xizmat qiladi xalqimiz tinchligi va xavfsizligini ta'minlash odamlarni tinch yashashi uchun har bir mahallada xavfsiz muhit yaratish bo'yicha belgilab berilgan vazifalarni bajarishda barcha kuch vositalarni to'liq safarbar etamiz mahallalarning jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish ijtimoiy muhim qatlam ya'ni voyaga yetmaganlar ayollar yoshlarni qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani ado etishda barcha jamiyat vakillarining hamkorligi muhim məhkəlləgi, ekanligini yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman murojaatim yakunida mahallalarimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash jinoyatchilikni jilovlashda barchamiz bir bo'lib harakat qilsak albatta ko'zlangan maqsadimizga yetishamiz deb o'ylayman e'tiboringiz uchun rahmat